Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari. Mana bugun bitta xonamizda mana rossiyskiy sigir. Mana birinchi qorinni tuqqan. Sut qancha suti? Sutini qancha beryapti? Bolasi emada buni? O'rtoqlar mana bolasi teyda baylanmas ekan. Faqat kechki payt baylanar ekan, ertalab bitta soqqinda 10 litr suv sovolar ekan. Rossiyskiy birinchi qorin tug'ilgan. Ko'ringlar. Yo'qsa telefon qilinglar. Hozir ukamizga nomerini aytib ketamiz. Mana Alloh nasib qilsa ko'ringlar. Mana karobkalari. Mana. Ayyalari. Mana soskalari ham juda chiroyli kelishgan soskalar ekan. Mana. Shuni aka. Shuni YouTube'ga qo'yib bering. Pul zar sotiladi deganiga. Mana shu xonim bor dedim. Shu Odiljonga qo'yamiz YouTube'ga. Chora hovuzga qo'yib bersak, muxlislarga yoqsa telefon qilishadi, sotib olasan degan maqsadda mana YouTube'ga chiqarmoqchimiz. Mana o'rtoqlar. Simental. Simental bu mana sigir. Birinchi qorin tug'ilgani tuqqan ekan. Mana bolalari tagida yuribdi o'ynab. Mana. Soskalarni hozir ko'ramiz birga. Mana Torosovski ham zo'r joyida. Mana yelini bolasi tagida ikkita bola yemib yuribdi buni. Ko'ringlar o'rtoqlar, YouTube ishqibozlari, chora hovuz muxlislari. Sizlarga o'sha bitta yangilik mana. Bolalari qani bularni? Arqani ham yo'q ekan bo'ynida bularni. Bo'sh ekan. Aytganimdek bo'sh ekan. Mana karobkalari. Mana. Mana chiqyapti bolalari. Mana. Mana. Birinchi bolasi chiqdi. Ya chiqishyapti mana mana. Rossiyskiyni bolasi shakliga bu. Köylümü bolası? Bolası ne mi? Bolası. Bolası. İkinci bolası bana. Kaysanısı uzunu bolası? Bunu uzunu bolası. Ne çürlü oldu bu? Bu 15 günlü oldu bir gün. Bu ne işi? Bunusu 13 günlü. 15 günlü bunusu 13 günlü bunusu. Bu ne yemiz olarken bunu acıratmıyor değil mi? Ya yakışırken onu da. Uzunu gidip yemiz olarken de bolanı. Astagfirullah, mana Allohning irodasi qarang. Begona demayapti boshqa bolasini ham qarang. Uni qo'shib qo'yganmisizlar? Mana ko'ringlar o'rtoqlar. Mashinasi qo'shilgan ekan. Bunisi 13 kunlik bo'pti. O'zini bolasi 15 kunlik bo'pti. O'rtoqlar yoqqan bo'lsa, Chora House'ga hozir Odiljonga tashab beramiz, YouTube'ga qo'yib bersa, yoqqan bo'lsa telefon qilinglar. Birinchi qorinni bolasi mana. Anası sigiri. Adres Farg'onada. Yoqqan bo'lsa telefon qilinglar. Qani bolasi? Birinchi qorinni bolasi, qani ko'rsatingchi? Mana o'rtoqlar, haqiqatdan bola boshqa bola ekan, mana. Bolani qarang, mana. Astagfirullah. Mashalloh, mashalloh. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. O'rtoqlar yoqqan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Narxini ayting narxini. Kelishtirib sotiladigan narxi. Buni ham ayting narxini, mana rossiyskiyni ham ayting. Mana bu ham yemib yuribdi mana. Bu qanchalik bo'ldi? 2 oylik bo'ldi. Mana. Narxi necha pul buni? 20 million kelishtirib beraman. Xo'p, bunisi 20 million kami bor o'rtoqlar. Bu ikkita bolalik, sementalimiz, birinchi qorin tug'ilgani. Narxi necha pul? Yopishtirib
Bo'ldi. O'rtoqlar 28 ekan. Xayr barakasi bor ekan, azgina kelishtirib berar ekan. O'rtoqlar yoqqan bo'lsa telefon qilinglar.